Ford Transit so'ragan akalarimizga tayyor. Termiz qilib qo'ygan akalar mana. Ham mashinaning sifati ham chiroyli akalar mana ko'ringlar. Ford Transit minib yurgan akalarimiz bo'lsa, o'zi yaxshi biladi. Motorni bitta oching ko'rsatamiz aka. Balolari yaxshi, metani bor. Motor o'zinikimi? Motor o'ziniki, gaz bo'lgan. O'ziniki motor. Xo'p, gaz bo'lgan. Gaz bo'lgan. Mana gaz. Gaz balonlari bor, 265 ta. 265 talik. Gazi bor. Qancha yuradi unda? 230. 230 yuradi. 250 yuradi. 230, 250 yuradi akalar. Metani bor mana. Pulilari, chexollari mana. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro avtozavodskoy, Sankt-Peterburg, Senoy plosh, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metro ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konga bizga tashrif buyuring. Mana bor akalar. Pultigacha qo'yib qo'yilgan aka. Ha, pultigacha qo'yilgan. 3 kishi bemalol ketaveradi ekan. Orqa balonlar yangi shekilda, ha? Orqa balonlar yangi, qo'sh balon. Mana ramasi. Resor qo'shtirilgan ekan akalar. Resorlar 3 kunlik bo'lgan. 4 dona ko'taraveradi. Nech kuba bu? Bilasizmi kubasini? Kubasini bilmadim. Uzunasiga 3.40. Uzunasiga 3.40. 2. Tepasi ham 2, eni ham 2. Ha, yonbo. Eni ham, tepasi ham, ya'ni balandligi ham 2 akalar, uzunligi 3.40. Mana akalar. Tayyor. Ramasi ham qalin. Usulina bo'lgan-a bu? Bu terilganmi aka bu? Ha, terilgan. Terilgan mashina mana akalar. Mana 14 balonlar qo'yib qo'ygan yangi. Nechta tonnaga moslagansiz buni? Shtonda bemalol o'ynatib ketaveradi. Shtonda bemalol ko'taraveradi. Qiynalmasdan. Polichi xolgacha bo'lgan ekan mana. Xo'p, qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar akalar. Kelishilgan holatda sotiladi mashinamiz. Tayyor mashina. Pul topiydi qon. Sezon keldi, jubohor keldi, ish boshlandi. Xo'p, rasxoti yo'q. Qancha so'rayapsiz? 6000 deyapsiz. 6000 dollar. Kelishtirib beramiz. Kami bor, kelishtirib beriladi. Zadimos korobka motor hali bo'ladi, yaxshimi? Qancha qilishdi bozor? Bozor endi qilishi ham naqd ketishyapti aka. So'rab-so'rab ketilyapti. Qancha atrofida berib yuboramiz naqd pul bor? 5.5 tepasi ish bitadi. 5.5 tepasi ish bitadi. Telefon nomeringiz? 90lik. 274. 87. 83. O'tgan bozor chiqqansiz? Chiqqanman. Qancha qilishdi aka? O'tgan bozor ham so'rab-so'rab ketishdi aka. Telefon qilishdi? Ha, telefon qilishdi. Ya'ni uni so'ralgan yo'q. Naqd pulga 5.5 tepasida sotamiz. Bitadi ish. Bo'ldi. 2014 yılda ishlab chiqargan, hurmatli obunachilar, changang so'ragan akalarimizga dubl kabinali changang akalar. Tayyor. Bort 2 metrligimi bu? 2 metrlik, ha? 2 metr 5 konditsioneri, ichkalari ishlaydi lekin, ha? Poli qilib qo'yibsiz, chexol qilingan. Motor 69 talimi? Ha, 69 talik motor. Tunkalari qoplangan, tayyor. Mana orqalarini ham ko'ringlar. 3 kishi orqaga, 2 kishi oldiga, 5 kishi bemalol ketsangiz bo'ladi, ham yuk olsangiz bo'ladi mana. Mana. Metani bor. Mana. Mana ko'rinishlari. Nomingizdan mashina? Jangiz nomida. Qancha so'rayapsiz? 7000 deyapti. 7000 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Endi bozordan tushiryapti hozir. 7000dan tushib berasiz xullas, ha? Tushib beriladi. 7000dan tushib beriladi. 6.5 tepasida. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 366. 366. 42. 42? 14. 14 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi. Zadimos korobka motor haydovchilari yaxshi. 6.5 tepasidagi akalar, qo'ng'iroq qilaverasiz, dubl kabinali. Balonlari ham yaxshi, motor xarajatlari yo'q ekan. Kimga qiziq bo'lsa. 2007 yilda ishlab chiqarilgan Hi-Fi. Bu kesilgan-a bu? Kesilgan. Kesilgan, ya'ni ham borti ham nechi bu? 270 qilinganmi? 270 dan 270 dan ortiq. Uzun, uzun, ya'ni qo'shilgan ekan-da aka. Qo'shilgan. Ha, bu yog'i qo'shilgan akalar. Akamiz o'ziga moslaganda uni. Siljiydi, ha, zidan siljiydi. Metani bor akalar. Mana holati 270 mi yo bu 2
80 mi? 275 bo'lsa. 275 uzun qilingan ekan, kela mana. Konteynerdan yasalgan. Ya'ni pollari konteynerdan. Zadimos korobka, motor, xadovlari yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi. Mana ko'rishlaring mumkin. Balon yangi shekil-a? Balon yangi, o'zbekcha. Mana. Tentga ruxsat olinganmi? Tent port yozilgan ekan mana. Tent bort yozilgan. Nima rasxod aka bunda? Agar shunda rasxod bor, na. Uni qilib berasizmi aka? Nima rasxod shu aytoring aka? Yo o'zingiz qilib berasizmi ularni? Kelishib qolsangiz. Shunda berib yuboramiz. Shunda berib yuborasiz, ha? Zadimos yaxshimi asosan? Motor yaxshimi? Nechta tonna oladi yuk? 1,5 tonnagacha. 1,5 tonnagacha yuk ko'taraveradi, ha? Qancha so'rayapsiz endi aka buni? 4200. 4200 dollar. Kami bor. Kami bor. Bozor qancha qildi? 3,5. Bermadingiz. Bir 100 qo'ssa berib yuborasizmi? 38 ga berib yuboraman. 38 bo'lishi. Ajcha-pcha plus-minusini qilib berasiz endi obunachilarga. Bo'ldi. 38 dan ham tushib beraman deyapti akalar. Qo'ng'iroq qilaversizlar. Telefon nomeringiz? 91lik. 666. 666. 8003. 8003 raqamiga qo'ng'iroq qilaversizlar akalar. 16 yil qalas. Xo'p. 71 ming yurgan. 2016 akalar, 71 ming yurgan yakka kabinali changan akalar. Bortlisidan metani bor ekan. 14 balonlar. Kraskasi qanaqa ekan? Toza. Toza kraska. Kelsa borti ham bor. Bort nima? Tenti. Tenti ham bor, ha? Qo'shib beramizmi? Ha, kelsa qo'shib beramiz. Bo'ldi. Chexollar qilib qo'yilibdi mana. Chexollari bor. 5 konditsioner ekan akalar. Rostov 69 talimi? 69 talimi? Aka 69 talimi? Ha, 69 talimi. Sotaylik buni aka. Nima kerak bor ko'pga? Bas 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 etib gapirib qo'ya qolam. Metani bor. Metani bor aka. Bitta risol qo'shtirib olar ekan. Baloni yaxshi ekan. Tentga ruxsati bor. Qo'shimcha borti bor, kelish qolsangiz qo'shib berasiz. To'g'rimi aka? Bort uzunligi 270 5mi 70mi? 70 ha, bort uzunligi. Ashi 270 bo'lsa yerda. O'zingiz mingami aka? Yo, o bergansiz birontasiga. Mingamiz o'lchagan, o'lchaganimiz yo'q. Ha, benzinda yuradi. Benzinda. Benzinda ham, gazda ham. İkiyoda ham yuradi. Zadimoslar yaxshimi? Ha, zo'r. Ashi kami yo'q mashina. Motor 69 tali, to'g'rimi? Ha, shuni so'rayapman-da hamdan. Chexol poliga bor. Chexol polik ham yo'qi bor. Tayyor qilib qo'yibsiz. Bitta kosmetika ham qo'yib shekillar mo'jizada. Shuncha yaltirab turibdi mashina. Qancha endi aka narxi? Yaxshi, 9000 dan o'tib beramiz. 9000 dollardan tushib berasiz. Qancha qilishdi aka bozorda? 8000 qilishdi. 8000 dollar narx qilishdi. Bermadingiz. 8 ga qo'shladimi? Avos. Chebo'radi. Qo'shadi 8 ga. 8 mingga qo'shasizlar ekan akalar. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. 2 tonnagacha yukni ko'taraveradi. Telefon nomeringiz aka? 91. 91lik. 651. 44 41 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi. Qayerda ekan mashina? Quvaniki. Quvaniki. Chip chetmay qolsa kelishamiz buni ham? Kelishaveramiz, uzoqqa bera olmaymiz ana. Ha, endi kelishasiz aka. U kelishuv bilan bitadi hammasi. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishamiz. 2013 Lada Priora so'ragan kelamizga, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Lada Priora. Xo'p, balonlari yumshoq balon qo'yilgan aka, ha? Tak, yurgani qancha aka buni? 164. 164 ming yurgan, mexanika, bari bor, chexol. Tak, pulingizni tashab qo'yibsiz. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi toza. Toza kraskasi, ha? Kraska toza ekanlar. Qani ochinchi orqa? Zapaskasigacha bor akalar. Zapaskasigacha bor. Priora so'ragan akalarimizga. Toza kraskada balonlari yaxshi. Orqa tonirovkalari bo'lgan. Motor rasxodlari yo'q aka. YouTube kanalingiz nima? Afsona TV. Gap yo'q, motor qilmaydi, xado qilmaydi. Hamma yo'q, zo'r. Nech pul? 5,5 kami. 5,5 kami bor. Nech puldi ko'rdi aka bu? Qancha narx qilishdi? Aytsangiz, o'shanga qarab chiqishadi. 5000dan o'sha 5000 atrofida. 5000 atrofida. Plus minus bor. Telefon qilaverasiz, kelishib olaverasiz. Kelib, minib ko'rib, ma'lum kelsa to'lov qilib ketaveradi. Variant barter bank nima bor aka? Bank. Bank qilib beraverasiz, ha? Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik.
301 84 86. 301 84 86 raqamiga chiqishi kerak. Qayerdagi mashina? Farg'ona. Farg'onaning mashinasi. Bulurdagi qo'ng'iroq qilishga kelishib o'rasiz. 2002 yılda ishlab chiqarilgan ko'k Jiguli so'ragan akalarimizga mana trendga chiqqanlardan biri. Akalar, balonlar ham yangi, hamma yo'q tayyorlab qo'ygansiz. Ha, yo'q, motorlari ham 3. Motor 3, 03, ha? Benzinda ham yuradi, metanda ham yuradi, parapanda ham yuradi. Itarsa ham yuradi, ha? Hamma yo'qda yuradi akalar mana. Tayyor qo'ysak, ha? Hech qanaqa rasxod yo'q. Pulni ham tashab qo'yibsiz. Mana. Faqat minish kerak xolos. Faqat minish kerak. Video registrator ham bor ekan, ha? Video registrator bor, zadniy kamera bor ekan mana. Xo'p, metan bor, zapaska bor, benzin bak bor. Qo'shimcha 1 litr benzin ham bor. Mana taglar. Traska radnoymi bu? Radnoy toza. Radnoy, ha, toza. Mana obunachilar. Ko'rishlaringiz kerak. Mana holatlari. Yumshaqqina chexlarga chaqib qo'ygan balon. 13 balonlar qo'yilgan akalar. Qancha so'rayapsiz aka buni? 3000 dan tushib beramiz. 3000 dollardan tushib berasiz. Kami bor. Nech bo'ldi ko'rdi? 2600 qilishyapti. 2600 dollar qilishdi, bermadingiz. Qo'shilsa sotiladi. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer. 91lik. 91lik. 200 200 96 20. 96 20 raqam chiqib so'radi. Dokument tamomi yo'q. Dokument tamomi yo'q. Bo'ldi. Chip chetmay qolsa ham kutib beraverasiz, ha? Kelishasiz-da? Bo'ldi, ho'p. 2000-yinchi yil akalar. 07. Ha, bu 07 mi? 07 so'ragan akalarimizga. Shunga bo'lganmi aka? Ha, salpa. Salpa shunga bo'lgan. 07. 07? Shunaqa da zavodchi. Ha. Bo'ldi, qo'ldab turamiz aka. Metani bor. Ana yo'q, bo'lgan diska, saka diska qo'yib qo'yilgan ekan. Yangi. Yangi bo'lgan. Magnitofon yangi. Magnitofon yangi, pullik chexol qilingan. Kraska polni bo'lgan aka. Kraska bo'lgan. Kosmetika bo'lgan? Ha. Kosmetika bo'lgan. Detal o'ziniki. Mana akalar, metani bor. Bak to'ldiga zapaska qo'yib qo'ysak, ha. Dankarat kuluchigacha bor mana. Balorda. Mana akalar. Tayyor qilib chiqibsiz-da-ga, ha? Hech qanaqa rasxod yo'q buni. Nech pul so'rashyapti aka buni? 2700. 2700 dollar, kami bor. Bozor nech pul qildi aka? Hozir kelishamiz. So'rab ketilyapti. 205 gacha? Ha, 2.5 mingga ham bermadingizmi? 2.5 kelishamiz. Ha, 2.5 kami bor. 203, 205 degizga aytamanmi? So'ragani. Ha, so'ragani. Bo'ldi, telefon qilishaversin, kelishtirib berasiz. 2.5 kami bor. Tushib berasiz. 2.5 oxiri. 207 so'rayapmiz. Ha, 207 mi o'zi tanlari? Shundan so'rayapman, aldam yeri. 2.5 oxiri. Ha. Bo'lishi ekanda o'zi. Ha, yili 2000. Telefon nomeringiz aka? 99. 99lik. 727. 727. 37. 37. 70. 70 raqamiga chiqib so'ra, bo'ldi aka. 88. Mer so'ragan akalarimizga kela, mana qina markalari ham ko'rsatib o'tamiz. Mana. Holati. Mana bu mexanikami, avtomatmi? Tushunmay qoldim. Mexanika, ha? Kitobi ham bor, turibdimi, ha? Ha. 190 mi bu? Motor qanaqa buni? Motor 601 motor. 601? Sararka motor. 601 akalar. Gazga moslashtirilgan. Gazga moslashtirilgan, ha? Metani bor. Metrimi bor, zapaska? Zapaskasi bilan turibdi akalar. Dankaratlari. Ha, dankarat mana. Radnoy o'zining dankaratlari. Mashina ham radnoy. Radnoy. Yo'q, buning. Inamarka minaman deganlar bo'lsa. Ochingmi, bitiraman ichib olsa. Hamma yo'qda qublatadi. Bu look prosta takmi aka bu?
Hangi? Lüke prosto tak turdu mu? İşledi, prosto zırıp ayı. Ha, işledi dedi ha? İşledi ki. Bitti motor da açın, şimdi bitti korup koyu gek şimdi. Hünçesini gördük. Ana motor. Ne? 601 motor. 601. Gazga moslaştırılgan. Gazga moslaştırılgan. Ne var rasxot aka mashinada hozir? Rasxot. Shopper rasxot. Bo'ldi. Sotish kerak. Sizga pul kerak. Bo'ldi. Nech pul narxi? 3800. 3800 dollar yop ko'ring. 3800 dollar. Nech pul narx qilishdi aka bugun bozorda? 3000 qilishdi. 3000 dollar narx qilishdi, bermadingiz ha? 3000 ga qo'shsa sotiladi. Yo berasizmi naqd pulga? Telefon nomeringiz? 90lik 627 6608 raqamlarga qo'ng'iroq qilinadi. Kelishilgan holatda sotiladi aka. Qayerdiki bu? Yillik bu Namangandiki? Uch ko'prikda mashinasi. Uch ko'prik. Siz generalda yurasiz, ha? Xo'p aka. Kel bo'ldi, olganingiz. Sog' bo'lasiz. 99-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. 09 Samara. Motor 1.5 aka, ha? Metallari bor. Rasxoti yo'q mashinani, hammi? Nima rasxoti yo'q akalar? Metani nechtani aka? 80-tali koreyski. 80-tali koreyski balon akalar. Bo'ldi. Qo'lligi bor, chixoli bor, bari bor akalar mana. Tepasida bagaj ham bor, kamiga aka. Срочно сотылар мен акалар. Мана металлары. Металлар 80-тали. Запаскасы бор мана кемиге. Yaxshimi? Shunday qaramadiki? Uzatib boramiz endi postyan. Aka, aka. Mana. $2,500 so'rayapti ekan akalar bu mashinamizda. Kami bor kelishtirib beriladi. Qancha narx qilishdi hozir aka? $2,000. Kelisha olmadilaringa? Yo'q. 2000 ga qo'shsa sotiladi. Ya berasizmi naqd pulga? Naqd bo'lsa beraman. Berib yuborasiz 2000 ga naqd bo'lsa. Telefon nomeringiz? 99lik 970 0776. 0776 raqamiga aloqaga chiqursa tayyor metani bor. Qancha yuradi? 230 240. 230 240 bemalol yuradi, ha? 80 talik.